الله ديب بيان ايلب حكمت ايتب طالبلر غدر قهر ساشتن منا ريازتنا قطر طرطب قلر يتب من دفتري ساني سوزن اشتن منا من دفتري ساني سوزن اشتن منا bolsa didor tanab jonni jonga payvand qilib rangni ulab g'arib faqir yetimlarni ko'nglini avlab ko'ngli qattiq xaloyiqdan qochdim mana ko'ngli qattiq xaloyiqdan qochdim mana Yassaviy hikmatlardan tinglayapsiz. Sunnatlarim mahkam tutib ummat bo'ldim. Yer ostiga yolg'iz kirib nurga to'ldim. Haqparastlar makoniga mahram bo'ldim. Tig' botir birlar nafsni yanchdim mana. Batın birle nefsini yaştım bana Bismillah de bayan eyle hikmet eydi Taliblerle dürri güher saçtım bana Taliblerle dürri güher saçtım bana